Rossiyada koronavirus kasalligining tarqalishi xavfi ortidan Moskvadagi bir guruh huquq himoyachilari, faollar, migratsiya agentligining vakillari va jurnalistlardan iborat jamoat kengashi tashkil qilindi. Markaziy Osiyolik migrantlar uchun yagona raqamli call markaz ham ishga tushirildi. Bu raqamda Rossiyadagi muhojirlarga kerakli maslahat va yordam beriladi. Rus tilini yaxshi bilmagan muhojirlar uchun ham muammo yo'q. Call markaz operatorlari o'zbek, tojik, qirg'iz va rus tillarida javob berishadi. Kengash a'zolari volontyor sifatida koronavirus yuqtirgan muhojirga va ular bilan bir xonada yoki bir uyda yashaydigan xonadosh qo'shnilariga ham yordam berishadi. Bu yordam nimalardan iborat? Avvalo, ruhiy ko'mak, dalda. Ma'lumki, hozirgi vaqtda kasal bo'lib qolgan har qanday kishi qo'rqishi va himaga tushishi mumkin. Musofirchilik, yonida bir yaqini yo'q, bori ham o'zi kabi muhojir bo'lsa, uni ham tashvishga qo'yishi mumkin. Kasallangan odam kimgadir vaziyatini aytkisi, kim bilandir maslahatlashkisi keladi. Bunday vaziyatda unga to'g'ri maslahat bera oladigan odam psixologik yordam kerak. Shunday holatdagi muhojirlar jamoat kengashi volontyorlariga qo'ng'iroq qilishi mumkin. Keyingi ko'mak tez tibbiy yordam chaqirishda yordam. Bizga murojaat qilayotgan o'nlab migrantlar tobi qochayotgani, kasal yotishgani, tez yordam chaqirishgani, ammo kelmayotgani haqida yozishmoqda. Moskvada epidemiologik vaziyat ancha jiddiy. Koronavirus o'z ko'lamini tobora keng yoymoqda. Shifoxonalar xastalar bilan to'lgan. Tez yordamlar kuni-tun shifoxonalarga kasallarni yetkazish bilan band. Moskvaning yozilmagan qonunlariga ko'ra, avvalo mahalliy aholining manfaatlari muhim. Shuning uchun ko'plab muhojirlar kasal holida nima qilishni bilmay, ijara uylarida yotishibdi. Yoki rus tilini yaxshi bilmaslik oqibatida tez yordam chaqira olmaslik holatlari ham bor. Bizga tez yordamga qo'ng'iroq qilib, ahvoli qandayligini tushuntira olmayotganliklarini aytishmoqda. Shunday vaziyatlarda jamoatchilik kengashining kol markaziga qo'ng'iroq qiling, ahvolingizni tushuntiring. Markaz operatorlari dardingizni eshitib, darhol yordamga shoshadilar. Siz uchun tez tibbiy yordam chaqirishadi. Kasallik jiddiy bo'lsa, shifoxonaga joylashtirishda ko'maklashishadi. Yordamning keyingi turi koronavirus kasalligini yuqtirgan muhojirlarga va ularning xonadoshlariga oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berish. Ayni paytda butun Rossiya samoizolyatsiya, ya'ni o'zini yakkalash tartibida yashamoqda. Bu tartib virusning keng tarqalish xavfini kamaytirishga xizmat qiladi. Agar biror muhojir haqiqatdan ham virus yuqtirgan bo'lsa, bu holda uning o'ziga va xonadoshlariga uydan chiqmasliklari uchun ularga kimdir oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib berishlari kerak bo'ladi. Ular kamida 14 kun samoizolyatsiyada bo'lishlari, bu paytda ko'chaga chiqishga ehtiyojlari bo'lmasligi lozim. Shunday paytda tashqaridan kimdir ularga oziq-ovqat mahsulotlari va kundalik ehtiyoj mollarini yetkazib berishlari kerak bo'ladi. Muhojirlarga yordam kengashining volontyorlari bu vazifani o'z zimmalariga olishgan. Mahsulotlarni faqat yetkazib berishgina emas, oziq-ovqat sotib olishga yetarli mablag'i bo'lmaganlarni mahsulotlar bilan ta'minlashda ham yordam berishadi. Albatta, bu yordamlarning ko'rsatilishi uchun moddiy tayanch bo'lishi kerak. Shundan kelib chiqib, jamoatchilik kengashining jamg'armasi tuzildi va hozirgi kunda manzillarga zarur yordamlar yetkazilyapti. Kengashni xalqaro tashkilotlar va fondlar qo'llab-quvvatlayapti. Shu bilan birga, og'ir kunlarda hamyurtlarini qo'llashni istagan kishilar kengash jamg'armasiga baholi qudrat mablag' o'tkazishmoqda. Shuningdek, muhojirlarga yordam jamoat kengashi yana ko'ngillilarni o'z saflariga qo'shish niyatidalar. Ayniqsa, Moskva shahri va viloyatida, Sankt-Peterburg shahrida transportga ega kishilarga ehtiyojlari bor. Va istagan kishi kengashga ko'ngilli sifatida qo'shilishi mumkin. Rossiyada, ayniqsa Moskvada mehnat muhojirlari orasida virus yuqtirish hollari tobora yoyilib boryapti. Kimda kasallik gumon qilinsa, vahimaga tushmasdan jamoat kengashi volontyorlariga murojaat qilishi mumkin. Ular imkon qadar masalani ijobiy hal etishga ko'maklashadi. Zotan kengash aynan shu maqsadda tashkil etilgan.